Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini beydar otkazmakını bizlerge sünnet kılgen Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Muhterem ulemalarımız, muhterem kazdamlı, kardamlılar, mu'min Müslüman braderler, Allah'a bir adet hamd-i senalar bolsun ki, bu yıl hem mübarek Ramazan ayıda sizlerini bu muhteşem mescitlerinizde, Allah'ın üyelerinden bir uy bulmuş ibadethanede, teravih namazı esnasında birgelikte uçraşıp sohbet kuruşka müyesser kıldı. Her yere gidek, aziz insanlarını, muhtabar zatlarını, diyarımızını halk için hizmet kılıyorken muasseseleri, dini idaramızını teklifi, teşebbüsü, iltiması bilen bu yıl hem Türküm sohbetlerini uyuşturuldu ve bu sohbetlerine Ramazan tohfaları degen nam koyuldu. Ramazan'ın özü siz bilen biz mu'min Müslümanlar için tohfa, ilahi tohfa, Allah'ın ergumanı, savgası. Siz bilen biz aciz bendelerini, bendeligimizini yüzüge çıkarış, Allah'a kulluk kılış için, günahlarımızın keçirilişini soruş için, yukarı mertebelerini tileş için yaratıp verilgen bir fırsattır. Ramazan'ın içi de argümanlar, tohfeler nihayette kop. En uluğ tohfe roza ibadetidir. Roza ibadetinin özü insanlı insaniyliğine, Allah'ın ten alışını ve Allah'a teslim buluşunu ispat kıladigan, yüzege çıkaradigan büyük bir ibadettir. Şu bilen birge, ana şu büyük ibadetinin etrafı da siz bilen biz mumun bendeler için cüde kub hayır berekeler, yakşilikler, acırlar, savaplar ketmeket argüman kılıp tohfa kılıngan. Ana şu tohfalarını biz için hazır bir günde en zarurlardan biri marifettir. Yani ki Ramazan'daki buladigan marifi sohbetlerden manevi azuka alış. Özümüzü, imanımızı güçlendiriş, adabımızı saykarlaş, dini bilimlerimizi yukarı seviyeye kütarış, ularga amal kılarak özümüzü bendelik seviyemizi kütarış, içtimai adablarımızı yolga koyuş ve çok yine hayır-ı berekeler bana şunge bağlılık buladı. Hazır geçe bulgan sohbetlerimizde hem bana şu marifi tarafki alakıda itibar verip kuldan kegenince halka şunu çüntürüş hareketinde buluyakmış. Marifet degeni insanga mahkem ornaşıp kegen. Cüda hem küçülük tasır kegen. Unca münca nersa bilen özgürmeydigen ilim çünledi. Adli ilim bilip koyuştan ibaret. Ertesinde başka nersa kese onu koyup bunu alkışlar kese bula uğradı. Lekin ma'rifat o'rnashib qolgan ilm bo'ladi. Kuchli ilm bo'ladi. Egasini yaxshilikka chorlab turadigan turtki bo'ladi. Ana shuni ma'rifat deyiladi. Siz bilan biz mu'min musulmonlar islomiy ma'rifatni o'zimizda hosil qilib mahkam tutish uchun harakat qilish majburiyatidamiz. Ana o'sha ma'rifiy suhbatlar davomida men sizlarga aynan mana shu Marg'ilonda bo'ladigan mübarek uçraşı için, uçbu masjiddeki kavim için tayarlar niyet koygan dersen terbiye mavzusu buldu.
Tarbiya arabcha so'z bo'lib, bir narsani to'g'rilash, o'stirish, kamolga yetkazish ma'nosini aytiladi. Nimani tarbiya qilsa, to'g'rilaydi. O'stiradi, kamolga yetkazadi. Tarbiya bo'yicha musulmon ummatini ulamolari tarbiyaga ta'rif berib aytiladiki, tarbiya go'dakni bir holdan ikkinchisiga o'tkazib, asta-sekin shariat asosida to'g'rilab, chiroylik qilib o'stirib borish, ruhiy, ma'naviy, jismoniy tarafdan to'la-to'kis qilib balog'atga yetkazish deyiladi. Bu tarbiya ota-onaning burchidir. Biz dinimizda farzandlarni ota-onalardan 20 ga yaqin haqqi bor. Ota-onaning farzandda haqqi ko'p. Lekin farzandning ham ota-onada haqqi bor. 20 ga yaqin haqqi bor. Mana shu haqlardan eng buyugi tarbiya haqqidir. Ota-onaning farzandi oldidagi eng buyuk burchi bolasini go'zal tarbiya qilishdir. Ana o'sha tarbiya bolani demak tug'ilishidan boshlanadi. Ota-ona shu bolasiga ona homilador bo'lgandan duoni qilishni, balki undan oldinroq sog'liq farzand so'rab duo qiladi. Bola tug'ilganda unga yaxshi niyat bilan, demak, shariatda ko'rsatilgan munosabatlarni qilinadi va bola aqlini tanishni boshlagandan unga tarbiya berish boshlanadi va bu ota-onani farzandi huzurida o'zi islomiy tarbiyani go'zal namunasi bo'lib shakllanishi bilan yuzaga chiqadi. Ya'ni ota-ona go'zal musulmon namunasini farzandini ko'z oldida o'zini shaxsida ko'rsatsin. O'zini shaxsida ko'rsatsin. Zinhor va zinhor borasi ko'z oldida musulmonchilik odobiga xilof narsani qilmasin. Bir ayol bolasini chaqirdi, oldimga kelsang bir narsa beraman dedi Rasululloh. Oldiga kelsang nima berasan dedi. Xurmo berardim Rasululloh dedilar. Agar bolangni oldimga kel bir narsa beraman deb chaqirsang, u kelganida bermasang, Allohning huzurida yolg'onchi bo'lib yozib qolishingga shuni o'zi kifoya qiladi dedilar. Nimaga? Bolasini aldagan ayol bolasini tasavvurida eng yomon namunani qoldiradi. Ona meni aldadi, shunday ulug' insonim. Demak, men ham birovlarni aldasam bo'lar ekan degan murg'ak go'dakni ongida o'rnashib qoladi. Shuning uchun ota-ona nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Har qanday beodoblikdan barcha mu'min musulmon xaloyiqni oldida, xususan farzandini oldida o'zini tiyishi kerak. Ana asta-sekin, demak, tarbiyani birinchi qismi odob bo'ladi. Ota-ona bolasiga odob o'rgatishni boshlaydi. Odob so'zi arabcha so'z bo'lib, bizning tilimizda yaxshilikka chaqirish degan ma'noni bildiradi. Ya'ni odobli bo'l degani yaxshilik, yaxshi bo'l degani. Har bir narsani shariatga muvofiq yaxshilab ado etishni odob deyiladi. Ana ota-ona bolasiga odobni o'rgatadi. Hamma narsada o'rgatadi. Ovqatlanishda, kiyinishda, kishilar bilan muomalada va hayotning har bir sohasida o'zini odobi bor. Ana shu odobni o'zini joyida, o'zini vaqtida shariat talab qilgandek ado etilsa, hamma narsa go'zal bo'ladi, chiroyli chiqadi, hamma xursand bo'ladi. Bundan 2 yil oldin shunaqa suhbat bo'lganda bizda beodoblik bo'lgan. Hammamiz xafa bo'lganmiz. Bugun go'zal odob namunasini ko'rib xursand bo'lib turibmiz. Demak, biz odobni o'rganyapmiz. Odobga yuryapmiz. Bu juda buyuk bir bashoratdir. Hamma narsada shunaqa bo'lishimiz kerak. O'sha 2 yil oldingi mana shu masjidda bo'lgan holatni birov hammamiz eslaylik. Qanday xunuk bo'lgan, qanday odamlarimiz nima parishon bo'lgan edik. Bugun hamma xursand. Hamma go'zal odob bilan turibdi. Hamma narsa odob bilan ketyapti. Mana shu narsani butun hayotimizni barcha jabhalariga tarjima qilib olishimiz kerak. O'rnatishimiz kerak. Ana shu odob alhamdulillah bizning dinimizda to'larigicha kelgan. Bandani Robbisi bilan bo'ladigan odobi. O'ziga o'xshagan bandalar bilan bo'ladigan odobi. Ota-onasi bilan, qarindosh urug'i bilan, yori do'stlari bilan, dindoshlari bilan, insonlar bilan, boshqa dindagilar bilan, hayvonot olami bilan, jonsiz narsalar olami bilan, nabotot olami bilan, hammasi bilan
adabı var. Ayetler, hadisler, ulemalarımızın ictihadları esası tertibe salındı. O'tgan yili men ijtimoiy odoblar degan 450 betlik katta bir kitobni chop qilib chiqardik. Ana shunda qisman bir narsalar bor. Bugungi kunimizga kerakdik. Juda buyuk narsalar bor. Ana o'shularni biz o'rganishimiz kerak. Bolalarimizga o'rgatishimiz kerak. Har bir narsada haligi odobli bo'lish, ya'ni eng yaxshi namuna ko'rsatish kerak. U kiyinish bo'ladimi? Suhbat adabı buladı mı? Marasımda katnaşış adabı buladı mı? Mescid adabı buladı mı? Avukatlanış adabı buladı mı? Hemmesini ana şimdi güzel tarzda ada yetiş hareketi de buluşumuz gerek. Ata analar, buralarda şunu örgütçileri mecburdur. Onlarının ata analik burçudur. Farzantlarının hakkıdır. Ana, bana şu derslerini biz yakışılıp yoruna koyuşumuz gerek. Tarbiyaning ikkinchi qismi ta'lim. Ta'lim degani ilm berish. Ilm bu buyuk narsa. Ilmsiz inson maqsadiga erishishi mumkin emas. Alloh shuni ilmga bog'lab qo'ygan. Har bir narsaga ilm kerak. Yashashga ham ilm kerak, ibodat qilishga ham ilm kerak, kasb-kor qilishga ham ilm kerak. Biror demak hunarni o'rganishga ham ilm kerak. Hamma tarafdan ilm kerak. Shuning uchun biz dinimizda talabul ilm faridatun ala kulli muslim va muslima. İlim talab qilish har bir musulmon va muslimaga farzdir. O'ziga kerak narsani o'rganish farzu ayn, ya'ni har bir insonni boshiga farz. O'rganmasa gunohkor bo'ladi. Farzni tark qilgan bo'ladi. O'rgansa farzni ado qilgan bo'ladi, o'zi foyda topadi. O'rganmasa o'zi ham foyda topa olmaydi. Birovga ham foyda bera olmaydi. Shuning uchun har bir shaxs o'ziga kerak narsa, u dinda bo'ladimi, dunyoda bo'ladimi, muomalada bo'ladimi, hayotida kerakmi, shuni o'rganishi farzdir. Endi alohida ilmlarda mutaxassis bo'lish farzi kifoya. Ya'ni bizi Marg'ilon jamiyatimizda, Farg'ona viloyatida misol uchun odamlarning ehtiyoji tushib turadigan hunarlar bor, kasblar bor, ilmlar bor. Shuni hamma o'rgana olmaydi. Masalan, 100% hamma Marg'ilonning aholisi tabib bo'la olmaydi. Hamma kompyuterchi bo'la olmaydi. Hamma nima? Bog'otir bo'la olmaydi. Yoki duradgor bo'la olmaydi. Demak, shu jamiyatga kerakli odamlar hisoblanadi. Misol uchun, Farg'ona viloyatini aholisini sog'liq bo'yicha xizmatini qilishga nechta tibbiy xodim kerak? Aytaylik farazan 10 mingta deylik. Demak shu 10 mingta tibbiy xodimni tayyorlab, malakali qilib, xalqqa xizmat qilishga tayyorlash hammani bo'ynidagi farz bo'ladi. Ular xalqni yordamida pulidan olib, imkonidan olib mutaxassis bo'lishdimi? Endi o'sha 10 ming kishi Farg'ona viloyati aholisini tibbiy xizmatini qilish ularning zimmasida farz bo'ladi. O'sha farzni ado etsa, farz ibodatini ado etgandek savob oladi. Unda dangasalik qilib, nuqsonga yo'l qo'ysa, farz ibodatida nuqsonga yo'l qo'ygandek Allohning oldida gunohkor, vatandoshlarining oldida jinoyatchi bo'ladi. Agar toza yo'lda o'zlarini erk berib, qaramay qo'yib, parokandalik tushib bo'lsa, bu endi farzni tark qilgan gunohsiga uchrashadi ular. Mana shu narsalarni biz yaxshi tushunishimiz kerak. Mana shunga qarab ish ko'rish kerak. Albatta har bir ota-ona o'zini bolasiga har fandan dars bera olmaydi. Shuning uchun bola o'qish yoshiga yetganda bolani kiyintirib, qonini to'yg'izib, o'quv qurollari bilan qurollantirib maktabga olib boradi. O'sha maktab muassasasida ishlaydigan o'qituvchi va yordamchi xizmatchilar hammasi bolalarimizga ta'lim berish bo'yicha farzni bo'yniga olgan odamlar bo'ladi. Xalq ularga ishondi, ular xalqni yordamida mutaxassis bo'ldi, xalqdan olingan soliqdan oilaga olishyapti, xalq o'zini jigar go'sasini olib borib ularning qo'liga topshirdi, endi ular o'zlariga qo'yilgan nimani, farzni amalga oshirishlari kerak. Bolalarini barnoma bo'yicha to'liq ilm olishini ta'minlashlari kerak. Ulardan dangasalik qilsa, haligiday bo'ladi. Allohning oldida gunohkor bo'lishadi.
jamiyat oldida jinoyatchi bo'lishadi. Ana hamma narsani o'zini chegarasi bor. Ana shu chegara bo'yicha olib borilsa, bolalarimiz odobli ham bo'ladi. Nima? Ilmli ham bo'ladi va bu jamiyatga katta foyda beradi. Odob borasida gapirar ekanmiz, Rasul akram alayhisolatu vasallamning buyuk bir hadislarini eslamay ilojimiz yo'q. O'zoti barakot aytadilar. Mana hala validun li waladihi shay'an ahsana min al-adab. Ota ona bolasiga odobdan ko'ra yaxshiroq narsa bera olmaydi, hadiya qila olmaydi. Odob ota onani bolasiga beradigan eng yaxshi narsasi ekan. Bundan yaxshi narsa bo'lishi mumkin emas. Agar ota ona dunyoni mulkini bolasiga bersa, u odob bermasa, u rasvo. Chunki beodob bola alibi mulkni o'zini boshiga ham balo qiladi, ota-onasiga ham, xalqiga ham. Odobi bor, puli yo'q. Lekin odobi bilan pul ham topadi, obro'y ham topadi, hamma narsa bo'ladi. Mana shu taraflarga qarashimiz kerak. Ilm borasidagi gap ham shu. Bizi xalqimiz doim ilmga muhabbatli xalq bo'lgan. Buyuk ulamolarni, allomalarni tarbiyalab voyaga yetkazgan xalq bo'lgan. Ana shu narsani biz tushunishimiz kerak. Ana shu narsani hammamiz anglab yetishimiz kerak. Va buni demak, yuzaga chiqarish harakatida bo'lishimiz kerak. Tarbiyaning 3-chi qismi jismoniy tarbiya. Ota-ona shu bolasini homiladan boshlab sog'lom bo'lishi uchun qayg'urishi kerak. Bizi shariatimizda shu yo'lga qo'yilgan. Homila paytida onani parvarishlash orqali homiladagi bolaga sog'ligiga xizmat qilish. Hattoki homilador ayolga roza bo'lgan, farz bo'lgan rozani tutmay keyin qazosini qilib berishni Alloh o'zi ruxsat bergan. U ayolni o'zi uchun emas, bola uchun, homiladagi bola uchun. Homilaga qarshi qilingan jinoyat to'laqonli odamga qilingan jinoyat deb o'lchanadi shariatda. Ana jismoniy sog'lom bo'lishini harakati mana shu. Doim Allohdan shu bolasini sog'lig'i salomatligini, odob axloqi, ilm ma'rifatini so'rab duo qilish ham mana shu yo'lda kelingan. Ana bola tug'ilgandan keyin ham shu. Onasi emizuklik chog'ida roza tutmasligiga ruxsat. Tutsa bolasi sal jismoniy jihatdan toliqib qoladi, ochib qoladi, yaxshi to'ymay qoladi. Keyinroq o'sha bolalarning chapdast bo'lishi, baquvvat bo'lishi, sog'lom yurishi uchun kerak mashqlar qilish, badan tarbiyalash bilan shug'ullanish, ozodalikka amal qilish, kasallik keltiradigan narsalardan saqlanish kabi tarbiyalar hammasi bizning shariatimizda bor. Mana shularni yuzaga chiqarib borilsa, inshaalloh bolalarimiz har tarafdan yetib insonlar bo'lib, voyaga yetishi ta'minlangan bo'ladi. Bu ota-onaning burchi, jamiyatning burchi. Farzandlarni yetuk insonlar qilib, odob jihatidan, ilm ma'rifat jihatidan, jismoniy jihatdan kim ko'rsa havas qiladigan darajada qilish musulmonlik burchi hisoblanadi. Alhamdulillah bizning xalqimiz doimo odobli xalq bo'lib kelgan. Farzandlarini odob doirasida, shariat doirasida tarbiyalashni yo'lga qo'ygan. Lekin baribir ehtiyojimiz katta. Hozir beodoblarimiz ko'paygan. Har xil holatlar eshitilib, ko'rilib, guvohi bo'linib turibdi. Demak, ularga ham qarashimiz kerak. Qarashimiz kerak. Bunga albatta chetki ta'sirlar ham ko'p. Misol uchun hozirgi beodoblikning eng katta manbalaridan biri qo'l telefon, kompyuter, internet, ijtimoiy aloqalar bo'lyapti. Yosh yigit-qizlarning buzilishiga, sharmsiz suratlar u videolarni ko'rishiga, keyin uni hayotga ko'chirishlariga, o'zaro noshar'iy aloqalarni oborish, jinoyat yo'liga kirish, vatanga xiyonat qilishgacha borib yetilyapti internet orqali. Yetib borilyapti. O'zini halokatga urishgacha yetib borilyapti. Shuning uchun davlat mana o'tgan hafta majbur bo'ldi qonun chiqarishga. Endi o'sha internet, ijtimoiy aloqa balo battarlarini demak qarab shunaqa xalqqa buzg'unchilik tarqatayotgan. Xususan yoshlarning odob axloqini buzayotgan. Betamiz demak ma'lumotlarni taratayotganlarni orqasidan quvish. Jinoiy javobgarlikka tortish. Mana shu narsalardan ham biz doim nima bo'lishimiz kerak, xabardor bo'lishimiz kerak. Aslida
Ana şular hammasi yaxshilik uchun chiqqan. Qo'l telefoni ham odamni uzoqini yaqin qilish, og'irini yengil qilish, ma'rifat tarqatish ma'nosida qilingan. Internet ham shu, elektron pochta ham shu, ijtimoiy aloqa ham shu. Buni namunasi mana bizning saytlarimiz. 20 ta saytimiz bor, hamma kiryapti, ma'rifat olyapti. Hamma xursand. Bilmaganini so'rab o'rganyapti, borini o'qib o'rganyapti, tashakkur aytyapti. Mana o'sha Ramazon boshlaganda bir kirishda 20 mingdan ortiq odam kirgan holatlar bo'ldi. Hozir mana shu suhbatlarni bolalar har kuni kechasi bilan ishlab chiqib, kunduzi qo'yishyapti. Chet elga ketib ishlab, o'qib, tajribasini orttirgan azizlarimiz maktub yozishyapti. Biz shu manzaralarni ko'rib, vatanimizga sog'inchimiz kuchayib, qaytib borgimiz kelib ketyapti. Mana shu narsalarni bu yerda ko'ra olmayapmiz biz. Degan gaplar, tashakkurlar kelyapti. Mana ishlatsa bo'lar ekan. Din tarqatsa bo'lar ekan. Qur'on o'rgatsa bo'lar ekan. Shariat o'rgatsa bo'lar ekan. Nimaga endi boshqalar fisqi fasodni tarqatadi? Buzg'unchilikni tarqatadi. Odam o'ldirish, jinoyat qilish, har xil holatlarni demak bu narsada qiladi. Mana shuning uchun bu odobni ham o'rganishimiz kerak. O'sha men aytgan ijtimoiy odoblar kitobida internet odobi bor. Qo'l telefoni odobi bor. Boshqalar bor. Insonlar tarbiya ko'rmagan insonlar odamning yuzini ko'rsa qila olmaydigan narsasini u yerga kirib olib qilishyapti. Siz bilan biz bilan yuz ko'rsa to'ppa tuzuk odam. Lekin borib o'zi yolg'iz o'tirib internetga kirsa bir maxluqqa aylanyapti. Gunoh nima? Savob nimaligini bilmaydi. Shu bilan birga yana yangi bizga omil bo'lgan narsalardan ko'p odamlarni tashqariga chiqib ketishi. O'qish yuzasidan, ish yuzasidan, tajriba orttirish, yana boshqa savdo-sotiq har xil demak sabablarga ko'ra ko'pchilik odam tashqariga chiqyapti. Haligi aytgan kitobda tashqariga chiqqanlarning odobi bor. O'shunga odoblarga amal qilib, yaxshi borib, yaxshi kelib, niyatiga yetib, bola-chaqasini boqib, ko'zlagan maqsadiga erishib yurgan azizlarimiz bor. U juda yaxshi narsa. Lekin ming afsus bo'lsinki, uni teskarisi bo'layotganlari ham juda ko'p. Juda ko'p. Borib, ishonsani bilmasdan bir yerga borib, birovga qul bo'lib, yillab qo'lida zanjirman birovning ishini qilib yurganlar bor. Falokatga uchrab, o'ligini qaytarib olib kelayotganlar bor. O'sha yerda jinoyatchilarga qo'shilib, o'g'rilik qilib, muttahamlik qilib, qo'lga tushib, sudlanib kesilib ketayotganlar bor. Ana shu haligi aytganimizda internet balobattalar bilan aloqa qilib, chet ellarga borib, qurolli tayyorgarlik ko'rib, u yoqda rasvo bo'layotganlar bor, bomba tushib o'lib ketayotganlar bor. Hammasi bor. Ana Rossiyaga boradimi, Ukrainaga boradimi, boshqa yerga boradimi, o'sha yerda bir bomagir to'plar bilan qo'shilib o'rganib har narsalarni internetiga, telefoniga, ana u boshqa bir ma'lumot soladigan nimalarga olib kelib, o'zimizga qaytarib olib kelib, chegarada qo'lga tushganlar bor, qamalayotganlar bor. Juda ko'p noqulayliklar bor. Juda ko'p noqulayliklar bor. O'sha yerga borib jinoyat qilayotganlar, fohisha ishlarda yurayotganlar, o'g'rilik muttahamlik qilayotganlar bor. Shular hammasi bizning odamlar. Kimnidir amakisini o'g'li, kimnidir o'zini o'g'li, kimnidir qanday qarindoshi, eng bo'lmaganda mahalladoshi, jamiyatdoshi. Ana shular xalqimizga ham, musulmonchilikka ham obro' keltirishmayapti. Juda katta zarar ko'rilyapti, xalq zarar ko'ryapti. Oilalar zarar ko'rilyapti. Shunaqa holatlar borki, er ishlayman deb ketgan. Shu bo'yicha yo'q. 3 yil bo'lyapti, yo'q, 4 yil bo'lyapti, yo'q, 6 yil bo'lyapti, yo'q, 7 yil bo'lyapti, yo'q. Yo'q. U betamizni o'zi bu yerdan chiqqandagi niyati bir halol kasb qilib bola-chaqamni boqaman deb. Xotini 3 ta 4 ta bola bilan qoldi, ishini sen qila olmayapti. U yoqqa yuguryapti, bu yoqqa yuguryapti. Qonni mun toyg'a desa bolasini tarbiyasi qoladi, bolaga qaray desa qonni och qoladi. Undan keyin oilaning rahbari yo'q. Musibat. Musibat bo'lganda katta musibat. Menga ne ishlasi qabulimga boradi, internetda yozadi. Erim ketganiga 7 yil bo'ldi, yo'q nima qilay? Xabari ham yo'q. Namanganlik bir ayol eshitib qolib, boribdi erkaklarga qo'shilib, eri yurgan joyga borib, bozorda ko'ribdi, uzoqdan xotinini ko'rib qochib ketibdi. Hali bechora ayol yana qaytib ketdi. Xo'p, ular nima qilsin endi?
Başı açık olup başı açıkmaz. Eri olup eri yok. Balı kolu da. Can bari. Yaşaş kere. Ana aşınaka halatlar, musibetler nihayette ko. Ana o şey aytilayotgan müracaat kılayotganlarga biz damlalarımdan koşulup organıp aittik. Bizi şeriatımızda hakikaten talak erkekke verilgen. Lekin ayol mecburiyet bo'lsa ajralishga yo'l bor. Bitta yo'li xulu' deyiladi. Xulu' degani ayol o'zi eridan ajrashga azza berib, men buni yoqtirmay qoldim. Men kerak emas bunaqa yer, ajrayman deydi. Buni demak qozdomlar, nomdomlar ko'rishib, men arzani eshitib, yarashtirish yo'llarini izlashadi. Bo'lmay qolsa, bo'pti, bo'lmasa senga bergan mahrini qaytarib ber, sen ozod bo'lasan deydi. Eğer mahrını kaytarı olaman dese oladı ya, ben mayli verdim dese uzun işe. Keyin o şerde bana bu ayol bana o eriden hulu' kıldı, yani arzı verip acredi deb elan kılınadı. O şekilden ayol iddesaniydi, iddesi çıkanda başka turmuş kuruşunu taşmışını kuru olsa buladı. Şimdi bana ki oğlu 7 yıl 8 yıl yok, oğlu mu tırı mı bırak bilmeydi. Ne kıladı dese bunda hem ayol arzı verir. Arzı verir, benim erim yok. Ketuvdi, yo'qolib qoldi, nima qilay? Shunda, demak, domlalarimiz bosh bo'lsin, mana mahallalardan oqsoqollar bor, boshqalar bor, bosh bo'lib, er xotin tarafdan qarindoshlarini to'plab, mana u palonchi, voy sizlarni o'g'illaringizga olib bergan ekansizlar buni. Qani bolalaring? Buni topib berasizlarmi yo'qmi? Ha, bizga ham xabari yo'q, topib olishni imkoni yo'q. Bo'lmasa, buni maslahat, mana palonchi yil bo'pti, bu ayol kutibdi. Rahmat. Endi sizlar o'g'illaringizni topib bunga kelib er qilishlikka yo'lga qo'ya olmasalaringiz, biz nikohni buzildi deb e'lon qilamiz. Fashun nikoh deyiladi. Bularning orasidagi nikoh aloqasi buzildi. Endi bu mana shu soatdan boshlab bu kelin sizlarning bolalaringizga xotin emas. Oralariga bu ajratish tushildi, nikohlari buzildi deyiladi va haligi kelin iddasini o'tirib turib, keyin yana yangi turmushni tashvishini qisa bo'ladi. Alloh bunaqaga olib kelmasin, lekin voqelik ekan, nima qilamiz? Xalqni boshiga tushib turgan musibat. Shuning uchun hammaga iltijo, iltimos shuki, mana shu narsalarni ishga borishdan oldin o'ylasin. Shunga o'zi qudrati yetadimi? Bilimi yetadimi? Borib o'sha yerdan bir narsa topib kelishga ko'zi yetadimi? 200% ishonsa borsa. Hozir boradi, ikki og'iz ruschani bilmaydi. O'sha boshdan qilib qul qilishib olyapti. Ishlaydigan joyida ish xavfsizligi ma'nosida tushunchasi yo'q, boshiga tushib o'lib o'ligini ko'tarib kelyapti. Palonchi borib, onancha qildi, Nexia mashina olibdi, men ham ketaman deb ketaveradi. U palonchi, ilmi bordir, boshqasi bordir, sen o'zingni bilasan-ku, o'zingni qaragan bir. Ota-ona ham qarasin. Hamma tarafni shu shaklda yo'lga qo'yish kerak. Ana shunda inshaalloh hamma narsa yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, barakali bo'ladi. Ota-onalar, kattalar o'zlarini farzandlari oldidagi tarbiya burchlarini biror lahza yoddan ko'tarmasliklari kerak. Majburiyatlarini sidqidan, Allohdan savob tilagan holda ado etish harakatida bo'lishlari kerak. Yoshlar, farzandlar, ukalar, kichkinalar kattaların nasihatiga quloq solishlari kerak. Ular bergan tarbiyani olishlari kerak. O'zlariga singdirishlari kerak. Va singdirganda ham o'zlarini ichidan harakatlanuvchi kuch sifatida quvvatga ega bo'lgan tarzdagi ma'rifatga ega bo'lishlari kerak. Biz musulmonmiz. Bizning dinimizda yolg'on gapirish harom deb turib, o'zi yolg'on gapiradigan bo'lsa, u adobli bo'lmaydi. O'sha haromligini o'ziga singdirib, yolg'on gapirmaydigan bo'lish kerak. Biz musulmonmiz, bizi payg'ambarimiz misol uchun o'g'rini jazolash kerak degan ekanlar, o'g'rilik harom degan ekanlar deb qo'yib, o'zi o'g'rilik qilaversa ham bo'lmaydi. Ana shu ma'lumot bunga singsin va o'zini harakatlantiruvchi kuchga aylansin. Quruq gap bilan ish bitmaydi. Mana shu haqiqatlarni biz juda yaxshi o'rganib yetsak, inshaalloh hamma tarafimiz yaxshi bo'ladi. Mana go'zal bir holatlar. Hozir men nimalardan aytdim, Toshkentda ham qayerga borsak xatmi Qur'on.
Hozir rasmiy 774 ta masjidda xatm bo'lyapti deyilyapti. Qolganlari endi 2-15 kundan boshlanadi. Mana shularning o'zi katta baxtimiz. Xatmi Qur'on, xatmi Qur'on. Tarovihda bo'lganligi uchun savob, Ramazonda bo'lganligi uchun savob, jamoat bilan bo'lganligi uchun savob. Hamma narsa go'zal. Shu bilan birga xatmi Qur'onni so'ngidagi duo to'xtovsiz qabul bo'lishi va'da qilingan. Men sizlarga shu lahzada turganimiz uchun alohida aytayapman. Shuning uchun mana hozir azgina qoldi o'qishga domlalarimiz o'qishadi. Xatmi Qur'ondan keyin duo qilamiz. Ana shunda hamma sidqi dildan o'zini ojizligini tan olib, zaifligini tan olib, quvvatsizligini tan olib, hojatmandligini tan olib Allohga iltijo qilish kerak. Duo degani bu chiroyli so'zlarni qofiyodar qilib aytish degani emas. Duo degani inson qalbi bilan, qolibi bilan, ya'niki butun vujudi bilan Allohga yo'nalishidir. Duo ibodatdir. Duo ibodatdir. Duo talab qiladigan, so'rov so'raydigan narsa emas. So'rash lafzlari ishlatiladi xolos, lekin ibodat ma'nosida aytiladi. Duoni Alloh taolo ibodat tarzida qabul qilib qolsa, ana endi so'raganidan ko'pni beradi. Xudo xolisa, Alloh nasib qilib hozir xatmni davom ettiramiz. Ana xatmdan keyin duo qilish lahzasi keladi. Ana shunda hammamiz qiblaga qarab o'tiramiz. Masjidda ichida o'tiribmiz, musulmonlar jamoasida o'tiribmiz, Ramazonning kechasida o'tiribmiz, xatmi Qur'onni o'qib turib o'tiribmiz. Mana shularning hammasi duoni qabul bo'lishiga omillardir. Shuncha omil qo'shilib turib, musulmonlar yak dildan bo'lib qilsa duoni inshaalloh duo qabul bo'ladi. Ana bu haqiqatni ham biz yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni barakotli bo'lishini nasib etsin. Haqiqiy Ramazon tuhfalariga aylanishini nasib etsin. Alloh tarbiya bobida ota-onalarga mas'uliyatni tushunib yetib, bolalarini go'zal tarbiya qilish yo'lini ochib bersin. Bolalarini esa otalari, onalari bergan islomiy tarbiyani yaxshi qabul qilib o'zlariga singdirib, umrlari bo'yi baxtlariga, saodatlariga sabab bo'ladigan sifatlarga ega bo'lishlarini nasib etsin. Alloh taolo hammamizni odob, axloq borasida dinimiz ko'rsatgan ko'rsatmalar asosida yashab, ularga amal qilib, bu dunyo va oxiratni baxtini, saodatini sohiblari bo'lishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبح قدوس ربنا نسألك الجنة ونعوذ
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rabbel Alemin. Biz aciz bendelerin, mübarek Ramazan ayının uluğ keçelerinden biri de, uşbu muhteşem bir mescidde, teravih namazıda, özini kelamini ahirge yetkizip, hatim kılgenimizden soyun. Özümüzünü, acizliğimizini düşünüp yetken halimizde, zayıfligimizni anglab yetgan holimizda, o'zingga hojatmandligimizni aniq bilgan holimizda, duoga muhtojligimiz borligini bilgan holimizda, qalblarimiz titragan holda, ko'zlarimizdan yoshlar quyilgan holda, o'zingni qudratingni, o'zingni quvvatingni, duoni qabul qilishingni, mehringni, mag'firatingni hammasini bilgan holimizda ojizona qo'llarimizni o'zingga uzatib duo qilmoqdamiz. Alloh o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Hozirgina qilgan xatmi Qur'onimizni dargohingda qabul aylagin. Bu xatmi Qur'onni har bir harfiga va va'da berganingdan afzal ajrlarni, savoblarni shu xatimni ishtirokchilariga o'zing parvardigora ato qilgin. Alloh Qur'oni Karimni bu dunyoda bizga hidoyatchi qilgin. Oxiratda esa bizga shafoatchi bo'lib qo'limizdan ushlab jannatga yetaklab kirishini nasib etgin. Alloh ushbu o'qigan Qur'onimizni ta'limotlariga amal qilib, o'zingni shariatingdan mustaqim turib, o'zingni roziligingni topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'ladigan bandalardan bo'lishimizni nasib etgin. Alloh buyuk Ramazon oyini kunduz kunlarida och qolib, tashna bo'lib, muhtoj bo'lib tutayotgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. Bu ro'zalarni sharofatidan gunohlarimizni mag'firat aylagin. Ushbu tutgan ro'zalarimizni qiyomat kuni bizga shafoatchi bo'lib qo'limizdan tutib Rayyon eshigidan jannatga olib kirishini nasib etgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Ichimizda bemorlarimiz bor. Ularni barchalariga o'zing shifoi komil bergin. Musofiri borlarni musofirini hozir aylagin. Hojatmandlarni hojatini ravo aylagin. Farzand taraflarga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Ilm taraflarga ilmi ladun ilmi robboni bergin. Parvardigora qarzdorlarni qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Oilalarimizni baxtli saodatli qilgin. Insonlarimizni hammalarini ma'rifatli bo'lishini nasib etgin. O'zingni diniy ma'rifatingdan ma'rifatlanib, bu dunyo oxiratni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishlarini nasib etgin. Alloh barcha ota-onalarini, farzandlarini go'zal islomiy odob, ilm, ma'rifat bilan tarbiyalab, tarbiyadagi borasini, borasidagi majburiyatlarini sharaf bilan ado etishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Farzandlarini esa ota-onalaridan, kattalardan, ulamolardan olgan tarbiyalarini yuqtirib, odobli, axloqli, go'zal bir insonlar, ilm, ma'rifatli insonlar bo'lishlarini nasib etgin. Alloh barcha adashganlarimizni to'g'ri yo'lga qaytarishda o'zing yordamchi bo'lgin. Oilalardagi mehr, muhabbatni, xayr, barakani bardavom qilgin. Alloh kasb-kordagi azizlarimizning barchalarini turli kasblariga, korlariga o'zing baraka bergin. Mehnatlarini hosili mo'l ko'l bo'lishini nasib qilgin. Dasturxonlarini to'kin sochin bo'lishlarini nasib etgin. Turmushlarini farovon aylagin. O'zlari ne'matlaringa shukrni o'rniga qo'yib, ahl inoq yor birodar bo'lib, tinchlik omonlikda, xayr barakada yashab borishlarini nasib etgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Ushbu masjidni ushlab turgan imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavvali, masjid hay'ati a'zolari, bu yerda xizmat qilayotgan hammalarini, xususan Farg'ona diyorini barcha ulamolarini o'zing hifzi himoyingda asragin. Sog'lik, salomatlik, tinchlik, omonlikda bardavom bo'lishlarini nasib etsin, etgin. Muhtaram qozidomlarimiz boshchiliklarida bularni zimmalariga yuklangan o'ta mas'uliyatli, o'ta mashaqqatli vazifani, xalqimizni dinimiz ta'limotlari bo'yicha rahbari bo'lib borish vazifasini sharaf bilan ado etishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh bu ulamolarimizni xalqqa mehribon qilgin, ularni hidoyatiga sababchi qilgin,
Halkımızın ise ulamalarına ihtiram körsetişini, onların kalplerdeki gaplarını doğru kabul kılıçlarını özün perverdigara nasibi ruzu kırgın. Türlü sebeplerine göre taşkarıya çıkıp yetken azizlerimizin hammalarını, niyetlerinden afzalıya erişip, sağ salamet, tinç aman, aileleri, ata-anaları, kavmi karındaşları, vatanlarına kayıtıp gelişlerini nasip etken. Uyağda yürgenlerde türlü adayışlardan, tayilişlerden özün esregin. Parvardigara dinimizge amal kılıp, halal pak halları da ziyan körmeyi, zarar körmeyi, sağlık, selametlik, tinçlik, amanlikte fayda, menfaatler tapıp kayıtıp gelişleri de özün yardımcı borgun. Parvardigara hazırda üçlü mescitte özünge, kıblege karab oturup dua kılıyatken, acizana kollarını uzatıp durgen bandelerini, senden sonra mahcup olgen soruları var, sorularından afzalini vergin. Tile mahcup olgen tilekleri var, tileklerinden yaksısını vergin. Kıl mahcup olgen duaları var, dualarından afzalini, a'lasını vergin. Bu azizlerini, hemmelerini, aynı azaları, kavmi karındaşları bilen sağ selamet, tinç aman kırgın. Türlü bala afetlerden, havfı hatarlardan özün esregin. Umurlarına, rızklarına, kesplerine bereke birgin. Berselerini sıratı müstakımda berkarar kırgın. Özünü ibadetine sabit kadem kırgın. Bu dünyayı ahiretini baktığa, saadetine müşerref buladığa bandelerden buluşlarını nasip etkin. Allah, halkımızga teravih namazı da, kelamini harfma harf güzel tarzda tecvidi bulan okup eşittirgen karı damlamızın özün hibzi hümayinde esregin. Allah bu kişini daimi ravişte Kur'an nurunu evde, yurtta, halkın içinde teretip barışı da özü yardımcı borgin. Özlerini parvardigara aile azaları bilen tinç aman sağ selamet kırgın. Bu kişini tukup katta kırgın. Okutu ata anaları, okutup karı kırgın ustazlarına izzet tacını kigizgin. Parvardigara bu kişiye hoşagan karılarımızın sonları, sıfatları yine de ziyade buluşu da özün yardımcı borgun. Parvardigar, özünge yalvarıp sorayımız. El yurtunu tinçaman kılgın. Aziz vatanımızın cennet mekan kılgın. Halkımızın özünün razılığını tapadığın haklardan buluşunu nasip etkin. Barçalarımızın imanda, İslam'da sabit kadem kılgın. Özünün hidayetinden ayırmagın. Yani ki Ramazanlarga sağ salamat tinçaman kılıp, gelip, bundan hem köpeygen halimizde, bundan hem güzel bir halatlarda, hemmelerimiz yine özünü ibadetinde sabit kadem buluşumuz, günahlarımızın mağfire buluşunu sarışımız, özünü razılığını tapıp iki dünyanın baktığa, saadetine müşerref buluşumuzu nasip etkin. Rabbena etine fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azaben nar ve sallallahu ta'ala ala khayri halkihi Muhammed وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.